assalomu alaykum kanalimiz a'zolari youtube tomoshabinlari mana bugungi videomizda toshkent shahridagi oltiga sakkizlik qirq sakkiz metr kvadrat bo'lgan kvartira remontimizni noldan boshladik obunachilarimiz telefon qilishyapti raqamlar qo'yilgan qo'ldan kelgancha tushuntirib aytyapmiz masalan uy qancha xarajat ketadi qanday ishlar bo'lyapti qanday razmerlar bo'ldi hammasini aytib o'tamiz azizlar mehmon bo'lsangiz obun bo'lib qo'ying va lak tugmasini bosing fikringizni kutamiz mehmonxonadan boshlasak oltiga sakkizlik qirq sakkiz kvadratlik joyimizga to'rtu oltmishga uch yigirmalik bo'ldi besh yarimga ikkiyu qirqlik kухня bo'ldi bu mehmonxona to'qsonga biru saksonlik tualetimiz va vanna xonamiz biru yetmishga bir saksonlik kardorimiz 1.10 eni va 2.60 ga 3.70 lik спальный bo'ldi mana ko'rishlaringiz mumkin mana eshik qismiga keldik tepa qismiga armatura qo'yilgan gazoблокiz ichiga mana bitta ikkita ko'rishlaringiz mumkin narxalara keladigan bo'lsak o'n bir ming o'n ikki atrofida dona sotib olinyapti 5000 6000 olti ming donasi terib beriladi ya'ni yarmiga hammasini ko'rsatib boramiz bizni kuzatib boring hammaga rahmat qisqacha video bo'ldi azizlar ish davomida qilamiz qo'ldan kelgancha narx navolarni kuzatib boringlar